sadriddin salim buxoriy 1946 ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yil buxoro shahrida ziyoli oilasida tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yilda hozirgi buxoro davlat universitetining chet tillar fakultetini tamomlab uzoq yillar ushbu dargohda yoshlarga saboq bergan o'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi Sadriddin salim buxoriyning bir necha sherik kitoblari shuningdek tarixiy ma'rifiy mavzular hamda tasannuf avliyolari tarixiga doir o'ttizdan ziyod asarlari nashr qilingan u besh qismdan iborat imom al buxoriy televideo filmi abu hafs kabr Haji jahon telefilmlari ssenariysi muallifi u gyutining g'arb sharq devoni kitobini olmon tilidan hodi orif regarining orifnoma muhammad boqirning maqomi shohi naqshband hoji shahobiddinning maqomi said mir qilol kitoblarini fors tojik tilidan o'zbek tiliga tarjima qilgan sadriddin salim buxoriyning asarlari ham olmon ingliz rus tojik ukrain bolgar va boshqa jahon tillariga tarjima qilingan ushbu saylanma betakror shoirdan meros qolgan eng go'zal she'r hikmatlar tarjimalaridan tarkib topgan bo'lib u sizning ma'naviy ruhiy olamingizga ilohiy shukuh baxsh etadi degan umiddamiz hurmatli kitobxonlar sizlarga ushbu sadriddin salim buxoriyning hikmatdir dunyo saylanma kitobini o'qishni tavsiya etamiz